Keyingi savol shu patent to'lovi bekor qilinganligi haqidagi savollardan biri. Juda ham ko'p berilayotgan savol. Biz uni video qilib, 3-4 marta video qilib, jonli efirlar qilib tushuntirdik. Patent to'lash shart emasligi aniq. Mana prezidentni men qo'limda turibdi, prezident farmoni 274-raqamli farmoni, ya'ni 18-aprel 2020-yilda e'lon qilingan. U farmondan tashqari Rossiya ichki ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Garovoy degan odam bor. U o'sha migratsiya boshqarmasining boshlig'i hisoblanadi. Ya'ni kim ilgarigi FMS bo'lgan, migratsiya boshqarmasi, hozirgi kunda migratsiya boshqarmasi deyiladi, shuni boshlig'i. Qo'pol aytganda FMSning boshlig'i shu odamni o'zini xodimlariga buyrug'i bor. Unda ham shunaqa tushuntirish berilgan. Ya'ni kim patent to'lash shart emas, to'lanmagan patentlar 15-iyundan keyin davom etaveradi agar muddat tugamagan bo'lsa deb aytilgan. Ya'ni bundan hech qanaqa xavotir yo'q. Undan tashqari agar bunga ham ishonmaydigan bo'lsanglar, mana bir qancha fuqarolarimiz, hatto o'zimiz tanigan Valentin Chubik ham o'sha Ichki ishlar vazirligiga shaxsan ariza yozib, xat yozib, xatlarga javob olishdi elektron. Siz ham masalan o'zingiz Ichki ishlar vazirligining migratsiya bo'limida saytiga kirib, shu yerdan onlayn xat yozish mumkin va xatga javob keladi elektron pochtaga. Biz bir qancha fuqarolar kelganlarni ko'rdik. Mana bittasi meni qo'limda ham turibdi. Mana shu yerda mana Maqsudov Suhrob Hikmatullayevich nomiga kelgan xat. Shu yerda o'sha tashqi mehnat migratsiyasi boshqarmasining boshlig'i Vereshchaginni imzosi bilan tushuntirish berilgan. Har bitta punkti bo'yicha, ya'ni kim hech qanaqangi patentni to'lash shart emasligi, 15-iyungacha patent tugagan, patent 15-iyundan keyin to'lanmagan patentlarning muddati davom etishligi aytib o'tilgan. Endi bir narsaga e'tibor berish kerak. Bu qaror birinchi navbatda shu 15-martdan 15-iyungacha muddat tugaydigan hujjatlarga. Registratsiya bo'ladimi, patent bo'ladimi, RVP, vid na jительствоmi, nima bo'lishidan qat'iy nazar shunaqa hujjatlarda muddat tugayib turgan bo'lsa, chegaraga borib kelish imkoniyati yo'qligi uchun, hozirgi mana karantin bilan bog'liq cheklovlar borligi uchun 15-iyungacha avtomat cho'zilib qolishini yo'lga bergan, ruxsat bergan. Shunday qilib chet el fuqarolariga yengillik yaratgan. Endi shu yerda eng asosiy muammo patent to'lash kerakmi yo'qmi degan narsa. Patentni qachon muddat tugaydi degan savol bor. Erta ikki xil vaqtda tugaydi. Birinchisi, patent olingandan boshlab 1 yil bo'lgan bo'lsa tugaydi. Ya'ni kim patent olinganiga shu 15-martdan 15-iyungacha vaqt ichida 1 yil bo'lgan bo'lsa, uni ham patentning muddati 15-iyungacha cho'zilib qoladi avtomat. Va 15-iyundan keyin agar yo'llar ochilsa, chegaraga borib kelib yangi patent qilish to'g'ri keladi. Endi kimni patentining muddati 1 yil bo'lmaydi-ku, lekin har oy to'lab yuribdi. Shunaqa odamlar bo'lsa, ularga qanday hal deganda, patentning muddatini tugashining ikkinchi yo'li bu patent to'lamay qo'yish. Ya'ni agar siz har oy ma'lum bir sanada patent to'lashingiz kerak va shu kundan bir kun kech qolsangiz ham qonunga ko'ra ertasi kundan boshlab patentning muddati tugagan hisoblanadi. Ya'ni misol uchun aytadigan bo'lsak, siz mana aprel oyini deylik 18-chi to'lashingiz kerak edi. 18-aprel kuni to'lamadingiz. 19-apreldan keyin siz patentingiz muddati tugagan hisoblanadi va sizni patentingiz ham o'sha prezidentning farmoniga ko'ra uni muddati 15-iyungacha cho'zilib qoladi. Endi qaysi patentlarning muddati tugamagan hisoblanadi. Ya'ni kim 15-martgacha oldindan 3 oy yo 4 oy yo 5 oy farqi yo'q, patent oldindan to'lab qo'ygan bo'lsa, ya'ni kim ularning muddatini to'lagandan keyin muddat cho'zilgan hisoblanadi. Muddat 15-iyundan o'tib ketgan bo'lsa, oldindan to'langan muddati, ularga bu qarorda aloqasi yo'q. Ular hech qanaqangi patent pulini qaytarib olish kabi yoki patent to'lovini keyinga qolish kabi yoki muddati cho'zilib qolish kabi narsalarga ta'sir qilmaydi. Ular oldingidek 15-iyundan keyin to'lab yuraveradi. Hech qanaqa bunun aloqasi yo'q. Shunga e'tibor berishimiz kerak. Endi patent to'lovini nima bo'ladi shu mart, aprel, may oylari to'langanlar degan savolga hozircha aniq tiniq javob yo'q. Bu to'g'risida bir yana ham tushuncha bo'lganda uni alohida tushuntiramiz deb aytganmiz. Haligacha aniq javob bo'lgani yo'q. Endi nima bo'lgan taqdirda ham to'lab qo'yganimiz zarar bo'lmaydi. Keyingi vaqtga o'tmagan taqdirda ham bu tugagan emas, prosta shu vaqtda to'lab yurgan bo'ladi, xolos, zarar qilmaydi. Endi yana ham ishonmagan odamlar bor. Men deyarli menga har kuni biron bir internetdan, YouTubedan videoni yuborishyapti-da. Bu yerda biron bir inson, ya'ni asosan rasmiy ishda ishlamayib turgan odamlarning videolari, mana ko'proq og'riqlar tarqaganda Kaliningradda ishlaydigan millati o'zbek odam bo'lsa kerak, rus tilida gapirgan. Shunaqangi u qanaqadir migratsiya adaptatsiya bo'limidan shunaqa o'zini xususiy bir tashkilotda bor shekilli. Shuni xodimi rus tilida aytayaptiki, kim ishlayapti, kimni shunaqangi 15-iyundan keyin chiqib ketmoqchi bo'lsa, ular to'lamay qo'yaversin. Lekin kim 15-iyundan keyin ishlamoqchi bo'lsa, ular to'lab qo'ysin. Ya'ni 15-iyundan keyin
to'lamagan bo'lsa patent muddati tugab qoladi degan narsani aytyapti. Bu gap to'g'ri emas, bu gap g'irt noto'g'ri. Sababi birinchidan o'sha har bitta fuqarolar biz shaxsan olgan MVDdan olgan javobimizga bu zid. U yerda unaqa aytilmagan. Mana o'qib berishim mumkin. Ya'ni kim o'zi ilgari qilingan videomizda ham kesib qo'yganmiz. Bundan tashqari men videoni tagiga silka qilib qo'yaman. Ichki ishlar vazirligi shu to'g'risidagi savollar juda ham ko'p berilganligini hisobga olib, o'zini saytida savol-javob formatida, savol-javob ko'rinishida shu savollarni qo'ydi. Savolni qo'ygan, javobini qo'ygan. Savolni qo'ygan, javobini qo'ygan. Shu narsani ham biz o'tgan safar qilingan videomizda biz kanalimizga kirib ko'rishingiz mumkin. O'sha yerda rasmga olib, rasmini qo'yganmiz. Kim xohlasa, o'sha men silkasini o'zi videoni tagiga qo'yib qo'yaman. Shu yerdan o'tib, bemalol o'zi kirib, o'zi o'qib olishi mumkin. Ya'ni u yerda ham patentni muddati patent to'lash kerak emas. Patent to'lamagan patentlar ham 15-yildan keyin davom etadi deb yozilgan. Shuning uchun kim ishonmasa, mana xohlasa MVDning saytidan ko'rsin, rasmiy saytdan. Xohlasa o'zi Ichki ishlar vazirligining saytidan ariza yozib, xat yozib javobini olsin. Xohlasa prezident ukasidan ko'rib olsin. Xohlasa yana boshqa o'sha Garavoyda o'zini buyrug'idan ko'rib olishi mumkin. Endi bundan boshqa bir tushuntiradigan, tortishadigan masalani o'zi ham yo'q aslida. Endi ko'pchilik mana bizda Vladivostokdan ham so'rashyapti, shunaqa bizda to'la deyapti deb, ko'chalarda ham to'la deyapti, har xil gaplar bo'lyapti. Aynan Vladivostokda oladigan bo'lsak, men o'tgan hafta ham aytib o'tgan edim. Vladivostokda O'zbekiston Respublikasini bosh konsulligi bor. Shu yerda bosh konsul bor. Shu insonni o'zi bilan shaxsan telefonda gaplashib, shu narsani so'radim. Ya'ni kim Vladivostokda yurgan O'zbekiston fuqarolari shunaqa deyishyapti. U yerdagi emishki migratsiya bo'limi vakillari to'laysan deb aytayapti ekan degan narsani aytdim. Aytsam, ular u kishi aytdiki, hech qaysi migratsiya bo'limi odami aytgani yo'q. Ular shu yerda migratsiya markazi bor. Migratsiya markazidan so'rashyapti va ular to'la deyapti, lekin migratsiya bo'limi aytgani yo'q. Menga telefon qilib, menga shu senga migratsiya patent to'lash kerak degan odamni menga kimligini ayt, raqamini ayt desam aytisha olmayapti. Rasmiy odam aytgan emas bu narsani deb aytayapti. Shuning uchun bir narsani tushunishimiz kerak. Ikki xil narsa bor. Ichki ishlar vazirligini migratsiya boshqarmasi bor va uni har bitta joydagi tumanlarda migratsiya bo'limlari bor. Ya'ni отдел по вопросам миграции deydi. Shu narsa o eski paytdagi pasport stol, undan keyingi FMS, hozirgi kundagi отдел по вопросам миграции hisoblanadi. Mana o'shalar rasmiy MVDning vakillari hisoblanadi. Ular migratsiya bo'yicha barcha narsalarga javobgar, ularning qo'lida vakolati bor. Undan tashqari har bitta regionda patent berish bilan shug'ullanadigan migratsiya markazlari bor, migratsion sentrlar bor va pasport va vizaviy servislar bor. Bular ko'proq unitar tashkilotlar, ya'ni kim 100% davlatniki emas, yarim kommersiya, yarim davlat hisoblanadi. Moskva shahrida bu shahardagi migratsiya markazi, Moskva viloyatida o'sha Krasnogorskdagi migratsiya bo'limi bor. Shunga o'xshagan migratsiya markazlari bor har bitta regionda. Savol berganda migratsiya markazidan so'rash kerak emas, sababi migratsiya markazining vakolatli odami yo'q. Ular davlatda Ichki ishlar vazirligining vakili emas. Ularning ishi sizdan pulingizni olib, hujjatlarni yig'ib, hammasini bittaga chiroyli qilib o'sha MVDga topshirish va tayyor bo'lganda qaytarib berish. Ular o'zini xizmatiga pul oladi har bittasi va ular hech qanaqangi davlatda rasmiy vakili yoki Ichki ishlar vazirligining MVDning vakili hisoblanmaydi. Ularning gapi hech kimga o'tmaydi. Shuning uchun biz so'raydigan bo'lsak bu masala to'g'risida birinchi navbatda o'sha o'zimizni tumanda joylashgan отдел по вопросам migratsiya bo'limlariga kirib shu yerdan so'rash kerak. Mana shu yerdan bitta taklif qilmoqchiman shu narsa bo'yicha. Kelib shunday ish qilamiz. Hamma har xil joyda, Rossiyaning har xil joyda yuribdi ishlayapti. Ertaga, mana ertaga dushanba, ko'p joyda ishlar boshlanib qolishi mumkin. Ertaga boringlar, o'sha rayon tumandagi отдел по вопросам migratsiyaga aynan shuni kirib ko'ringlar, kirib so'ranglar. Iloji bo'lsa, gapirganini yo videoga olinglar, yo telefonga yozib olinglar agar imkon bo'lsa. Undan keyin ism, familiyasi kim, u odamni kim bo'lib ishlaydi va telefon raqamlarini o'sha ayniqsa o'sha rayondagi bilib kelinglar. Va bizga yuboringlar. Mana bizning kanallarimizga yuborsanglar bo'ladi. Shuni biz ko'raylik. Ya'ni kim qaysidir davlat vakili, ayniqsa Ichki ishlar vazirligining rasmiy vakili biron bir tumanda, biron bir rayonda, yo'q patent to'laysizlar, patent to'lamasanglar 15-iyundan keyin patent muddat tugaydi, bekor bo'ladi deb aytadigan bo'lsa, biz u narsani ko'taramiz va kerak bo'lsa o'sha Ichki ishlar vazirligi orqali, elchixona orqali ularni tagiga yetib, ularni to'g'rilashga harakat qilamiz. Chunki bu narsa noqonuniy. Prezidentning farmoni chiqqan, MVDning ularda o'zlarining boshlig'ini tushunchasi bor, rahbarlarning o'sha buyruq berilgan. Undan tashqari har bitta fuqaroga MVD o'zini saytida ham yozib qo'yibdi, javob ham beryapti rasmiy. Bu yerda ikki xil gap bo'lishi mumkin emas. U unaqangi ma'nosini bekor qilishga tugatishimiz kerak. Buning uchun har bittamiz o'zimizning huquqimizni talab qilishni tushunib, borib so'rab surishtirishimiz kerak. Eng kamida ovoz yozib olinglar diktofonga shu narsani. Kirib,
уважаемый такой-то объяснить, пожалуйста deydilar, tushuntirib bersin rasmiy. Shundan keyin biz nima mana Federatsiya migrantov Rossiya bor, bilasizlar, Vadim Kozhinov, u ham tushuntirdi va u ham aytdi, agar biron bir joyda regionda shunaqa noto'g'ri gapiriladigan bo'lsa, menga yuboringlar, men bilan shug'ullanaman deb aytdi. Ya'ni kelinglar shu narsani shug'ullanaylik. Quruq gap, palonchi menga aytdi to'lash kerak degan gap bilan ish bitmaydi. Ko'chadagi politsiya xodimlari to'la, bugun ham bittasi bo'ldi, politsiya xodimi masalan Nijniy Novgorodda registratsiyani cho'zmabsan deb olib ketmoqchi bo'lgan, olib ketyapti turgan paytda menga telefon qildi, o'sha prezident ukazi borligini aytildi, undan keyin qo'yib yuboribdi. Ya'ni politsiya xodimlari ham bilamiz, ko'pi shunaqangi pul ishlamoqchi bo'lib shunaqa talab qilishi mumkin, lekin aslida qonun bo'yicha tushunadigan bo'lsangiz, qonunga bo'ysunishga majbur hammiz. Ya'ni hech qanaqangi registratsiya patentni cho'zish kerak emas 15-gacha, o'sha 15-dan 3-4 kun oldin cho'zilsa bo'laveradi. Hech qanaqangi bir prezident ukazi bo'yicha ruxsat berilgan. Boshqa qo'shimcha gap so'zlar deb hammasi bekorchi gaplar. Kelinglar o'sha narsani bir sizlar bilan qilib ko'ramiz. Borib shaxsan ushlaylar va nima qilib va undan tashqari taklif qilaman, har bitta odamga iloji boricha o'sha MVDning saytiga kirib rasmiy xat yozib, javob savollar beringlar, javobini olinglar. Ertaga bir muammo bo'lganda mana menga shaxsiy javob kelgan deb ko'rsatasizlar. Mana men qo'limda aytman, qo'limda turibdi, mana meni ko'rsatishim mumkin. Mana shu yerda MVDning javobi, mana bu yerda hattoki elektron nimasi ham, imzosi ham bor. Mana ko'rsataman, elektron imzosini. Imzosi ham bor. Instagramdagilar ham ko'rsin. Ya'ni kim bu yerda aniq va tiniq yozilgan. Mana Valentina Chupik ham kecha uyga kelmadi, adashmasam, oldi rasmiy javob, Facebookga ham qo'ydi. U ham shunaqa savollarga javobini olgan. Shuning uchun boshqa gapni keragi yo'q hammasini. Hop, endi shunaqa ozgina Rossiyada tartibsizlik bor. O'zimizni huquqimiz uchun kurashib, huquqimiz uchun harakat qilmasak, shunaqangi aldanib qolaveramiz. Endi yana bitta masala ish beruvchilar masalasi. Kim rasmiy ishlayib turgan bo'lsa, ish beruvchilarni ham to'g'ri tushunish kerak. Ular ham shunaqangi Ichki ishlar vazirligini har xil teva teskari harakatlari sababli xodimlari bilan qo'rqib qolishgan, juda katta jarimalar bor. Shuning uchun ular to'la deyib turgan bo'lishi mumkin, boshini ortmaslik uchun. Ya'ni kim shu отдел kadr xodimlari, buxgalteriyaning xodimlari boshini ortmasdan qo'yib to'lashaver deyishi mumkin. Endi nima deyish mumkin ularga? Agar imkon bo'lsa, ularni ham o'sha migratsiya bo'limiga olib borib, ular bilan gaplashtirish kerak. Agar imkon bo'lmasa, endi bu hozir 1,5 oy, 1 oy qoldi. O'zi asli 2 oyga berilgan edi. 2 oy patent pulini to'lab qo'ygan ham ma'qul. Agar kim rasmiy ishda ishlayib turgan bo'lsa, endi agar kelishsalar, kelishlar to'lamas. Agar kelishib bo'lmasa, to'lab qo'ygan ma'qul. Ish beruvchi ishdan haydab bormasligi uchun. Ya'ni kim ishsiz qolish hozir juda ham og'ir ahvolga olib kelishi mumkin. 10 ming, 15 ming ekonom qilaman deb, iqtisod qilaman deb ishdan ajrab qolmasligi kerak. Shuning uchun bu narsalarda ish beruvchi bilan maslahatlashib qilgan ma'qul bo'ladi. Xo'p, bu masala tushunarli bo'lsa kerak. Keyingisi yana patent bo'yicha bir yangilik bor. Patent mana adashmasam 5-may kuni Rossiya migratsiya qonunchiligiga yangi qo'shimcha kiritildi. Ilgari xabarlar bo'lsa, bitta patent olinardi va keyingili agar rasmiy ishlagan bo'lsa, keyingiga patent yana bitta patent olsa bo'lardi. Ya'ni kim chegaraga bormasdan patent olsa bo'lardi. Bitta kelgan odam ikkita patent olsa bilan 2 yil yursa bo'lardi shunaqa qilib. Endi shu narsaga keyin 2 yildan keyin chegaraga borib kelishga majbur edi. Shu narsa hozir cheklab olib tashlandi. Ya'ni kim biz agar qonuniy ishlaydigan bo'lsak, chegarasiz miqdorda kerak bo'lsa 10 yil 10 marta chegaraga chiqmasdan patent olishimiz mumkin. Patent olib yurishsiz bo'laveradi bemalol. Ya'ni chegaraga borib kelish shart bo'lmaydi. Kim rasmiy ishlayib turgan bo'lsa, shuni hisobga olasizlar. Albatta, chegaraga bormasdan patent olishda o'ziga yarasha talablari bor. Vaqtda o'sha 12 ta chek to'langan bo'lishi kerak. Turdovoydagi bo'lishi kerak, rasmiy ishlagan bo'lishi kerak. Uydan men topshirgan bo'lishi kerak, turdovoydagi kopiyasini topshirgan bo'lishi kerak, patent annulyum qilmaslik uchun. Undan tashqari ish beruvchidan ходатайство kerak bo'ladi. Shu falon chet el fuqarosini patenti muddatini keyingiga cho'zib berishni so'raymiz degan mazmundagi ходатайство kerak bo'ladi. Agar shular bo'lsa, bemalol patentni xohlagan miqdorda keyingiliga ham, undan keyingiliga ham bemalol cho'zib yursa bo'laveradi. Bu 3-yangiligimiz edi. Endi yordamlar bo'yicha ham jonli efir ham qildik. O'sha umuman Moskva, Moskovskiy oblastdagi yana boshqa Rossiyaning regionlarida bo'lib turgan migrantlarga yordam xizmatlari, fondlar haqida biz kanallarimizga shunaqangi fondlarda ishlarni rasmga olib, videoga olib, ularga yordam berib, volontyorlik qilib, ko'ngil sifatida o'sha toshishga yordam berib, pul yig'ishga yordam berib, unda qilgan qatnashganlarimiz videolarini qo'ydik. Ko'pchilik noto'g'ri tushunibdi, ya'ni kim biz yordam beramiz deb. Biz unaqangi fond emasmiz, unaqangi imkoniyatimiz yo'q. Shuning uchun ham o'sha yerda hamma fondlarning telefon raqamlarini, qayerga anketa to'ldirib, qanday
yordam olishni yozganmiz. Bir necha marta yozdik, rus tilida ham, o'zbek tilida ham, bugun ham rus tilidagisini qo'ydim, tarqatdim. Shunaqa narsa. Shundan to'g'ri tushunish kerak. U yerda bir qancha fondlar bor. Mana bu eng asosiysi Dom Dobrati edi. Dom Dobrati hozir anketa qabul qilishni to'xtatdi. Sababiga juda ham ko'p murojaat bo'lgan. Hozir 3000 dan ortiq anketa kelib tushgan, ular ulgurmaganlari hali. Ya'ni kim telefonga ulgurmagan, birdaniga buncha odam murojaat qilganda anketalarni hali qayta ishlab ko'rib chiqib ulgurmagan, 3000 dan ortiq anketalarni ko'rib chiqmaguncha bular hozir to'xtatishni qabuldi. 3000 tani birinchi tugatib olaylik degan maqsadda. Undan tashqari Saxovat degan markaz ochilgan, yozilyapti. Ularning o'sha Facebookdagi saytida yoki Facebookdagi sahifasida yoki saytida ariza qoldirish mumkin. Ular telefon raqamlari afsuski yo'q. Shuni olsa ham bo'ladi. Ular ham yordam beryapti. Keyin Zakat degan fond bor Moskvada. Musulmonlar tashkil qilgan fond, masjid bilan aloqasi bor. Ularga ham telefon orqali telefon qilsa bo'ladi. Uni ham qoldirganmiz. Kerak bo'lsa bu videoni tagida ham, yana kommentariyada qoldiramiz. Keyin Federatsiya Migrant Rossiya bor. Ular ham mana videolarni ko'rgan bo'lsanglar kerak. O'sha Vadim Kozhinovda e'lon qildi. 4000-5000 migrantga shunaqa yordam yuboramiz deb. Ularni ham o'sha anketasini to'ldirish kerak. Uni ham men silkasi bilan qo'yganman, yana qo'yib qo'yaman bu videoni tagiga. Undan ham foydalansanglar bo'ladi, ularga ham yozib. Keyin mana bizni hozir Sulaymon Karimov degan Rossiyada milliarder odam bor, Dog'istonlik. Uni ham fondi bor. Uni ham bugun nimada qo'ydim, uni ham qo'yib qo'yaman opsioniyaga. Telefon raqami bor, telefon qilib u yerda ham yozilsa bo'ladi va ular ham adashmasam 4-5 ming odamga shunaqa yordam bermoqchi. Shunaqa og'ir ahvolda qolganlarga. Keyin mana biz o'zimiz tashkil qilgan jamoatchilik markazi bor. Biz koronavirusga uchragan, shunaqa kasallikka uchragan yoki shular bilan bitta joyda yashaydigan migrantlarga ular uydan chiqmasliklari uchun, ya'ni kim o'sha karantinda qoidalarga rioya qilishlari uchun, ko'chaga chiqmasliklari uchun shunaqa markaz qilganmiz. U yerda 4 xil tilda, o'zbek, rus va qirg'iz va tojik tillarida operatorlarimiz o'sha tez tibbiy yordam chaqirishga yordam berishyapti. Undan tashqari kimda shunaqangi oziq-ovqatga yordam muhtojligi bo'lsa, shunaqa kasallikka uchraganlarda ularga biz yordam beryapmiz. Hozirgi kungacha 150 ga yaqin odamga shunaqa yordam berildi. Shu hozircha qo'limizdan kelgani shu, ya'ni kim bizga berilgan moddiy yordamni imkoniyatida shuni qildik. Yana agar imkoniyat bo'lsa, yana qilaveramiz, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. O'sha +793 561 85 85 raqamida shunaqangi kasallikka uchragan migrantlarga telefon qilib yordam olishlari mumkin bo'ladi. Endi mana bu narsa bu ko'proq hozir Moskva shahrida, Moskva viloyatida bo'lyapti. O'tgan safar ham men chaqiriq bilan chiqqan edim. Hozir ham aytmoqchiman. Rossiya juda ham katta region, Rossiya juda ham katta joy, regionlar juda ham ko'p. Shuning uchun har bitta regionga yordam berish imkoniyati yo'q, davlatda ham imkoniyati yo'q, o'zimizda ham imkoniyatimiz yo'q. Shuning uchun iltimos, shu har bitta regionda qanaqadir diaspora vakillari bor, jamoatchilik vakillari bor, yuristlar bor, talabalar bor, qanaqadir qo'ldan ish keladigan aktivistlar bor. Shu yig'ilishib yaxshi insonlar bitta kichkina bir guruh qilinglar, bizga aloqaga chiqinglar. Biz qo'limizdan kelgancha o'zimizni yig'ilgan tajribadan, imkoniyatdan foydalanib maslahatlar beraylik-da. Har bitta regionda bitta shunaqangi kichik guruhlar tashkil qilsak, ular qo'ldan kelgancha kim imkoniyati bo'lsa pul tashlab, shu yerda yordam qilib, shu yerdagi o'sha regiondagi qiynalayotib turgan oilalar, odamlarga yordam berishga harakat qilsa yaxshi bo'ladi. Shunaqangi yordam ishlarini tashkil qilsak, o'zaro har bitta regionda. Biz juda ham ko'pchilikmiz. 2 milliondan ortiq O'zbekiston fuqarosi bor, yana boshqa Tojikistonliklar bor, Qirg'izistonliklar bor. Bir-birimizga shunaqa paytda yordam bersak, juda ham yaxshi bo'lardi. Shuni yo'lga qo'yishimiz kerak. Endi undan tashqari mana kim rus tilini yaxshi bilsa, ayniqsa mana talabalarimiz qandaydir aktiv bo'lmayapti. Ular ham shunaqangi bizni call centerga o'xshab turib, qiynalayib turgan, kasallikka uchragan migrantlarga tibbiy tez yordam chaqirishga, boshqa ishlarga yordam berib turishsa bo'ladi. Ya'ni har bitta joyda, har bitta regionda kichkina bir guruhlar qilib, volontyorlar qilib, shunaqa o'zaro yordam qo'ldan kelgancha kim nimadan qo'lda imkoniyat bo'lsa yordam berilsa tashkil qilsak, juda ham savob bo'ladi. Ramazon oyida hammamizga yaxshi bo'lardi. Davlatdan qachon bo'lishini kutib o'tirish to'g'ri emas. Davlat imkoniyati bo'lganda beradi. Biz hozir ozgina uchini chiqaraman. Davlat tomonidan ham yordam bo'lishi mumkin. Qanaqa tartibda bo'ladi, ko'rinishda bo'ladi, e'lon qilinadi. Lekin ungacha ham o'zimiz bu hammaga yetmaydi albatta. Biz o'zimizdan kelib chiqib, o'zimizning sharoitimizdan ketib harakat qilsak yaxshi bo'lardi. Xo'p, keyingi masala Moskva shahridagi yangiliklar. Mana hozir hamma xabarimiz bor. Moskva shahrida karantin, ya'ni rejim samoizolyatsiya 31-maygacha cho'zildi. 31-maygacha o'sha ko'chada yuradigan propustlarning muddati ham kimiki 11-mayga cho'zilgan bo'lsa, u ham avtomat cho'zilib qoladi. Va ertadan boshlab 12-maydan boshlab Moskva shahrida jamoat transportida
savdo sotiq joylarida, ya'ni magazinlarda, savdo sotiq korxonalarida va ish joyida maskada bo'lish majburiy. Shuni esdan chiqarmaslik kerak. Agar shunaqa maskada bo'lmagan taqdirda 4000 rubl jarima solinishi mumkin. Shunga e'tibor berish kerak. Shuning uchun kim agar ishga boradigan bo'lsa, jamoat transport yuradigan bo'lsa, ertadan boshlab Moskva shahrida va magazinga chiqadigan bo'lsa, shunaqa maska taqib yurishga e'tibor beringlar. Jarima bo'lsa qiyin bo'lib qoladi shunaqangi ahvolda. Shunaqa yangiliklarimiz bor hozircha endi. Xo'p, endi o'zi qancha bo'ldi? O'zi 30 minut bo'lib qoldi. Savollarni qisqa ko'rib chiqamiz. Hamma savollarga javob berish imkoniyati yo'q. Mana asosiy eng ko'p berilgan savollarni yoritib o'tishga harakat qildim. Bu videoni yana kesib, bo'lib 4 ta mavzu bo'lsa, to'ralasiga bo'lib alohida qo'yib, chiroyli montaj qilib qo'yishga harakat qilamiz. Shunga e'tibor berasizlar. Endi biz mana ko'ryapsizlar, uyda turib ishlayapmiz hozir. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilinyapti. Shunaqa gap. Xo'p. Hozir sizlarga bir narsani qo'shib qo'yib, maskani aytib o'tdim-ku, lekin nimani perseti kerakmi yo'qmi degan narsani ham hozir men ko'rib qo'ysak, chunki shuning bo'yicha u ham demak nafaqat maska taqish, ya'ni niqob taqish, balki pershet taqish ham majbur ekan. Ya'ni kim ertadan boshlab Moskva shahrida, yana bir qaytaraman, o'sha ish joylarida, jamoat transportlarida va savdo sotiq korxonalarida, ya'ni kim o'sha magazinlarda, boshqa savdo obyektlarida maska bilan, pershetka bilan, ya'ni qo'lqop bilan bo'lish majburiy. Bo'lmasam ishtirok bor, jarima bor, 4000 dan 5000 gacha. Shunga e'tibor berasizlar. Shunaqa gap. Xo'p, keling bir savollarni bir ko'raylik. Savol berish hamma yaxshi ko'radi. Birdan to'ldirib yuborgandim savollarni ham. Va alaykum assalom hamma savol berganlarga. O'zbek-qozoq chegarasi qachon ochiladi debdi. O'zbek-qozoq chegarasi qachon ochilishidan xabarimiz yo'q. Biz umuman chegara ochilishidan xabarimiz yo'q. Bilmaymiz qachon o'sha davlat va rahbariyati lozim deb topishini ochadi. Bizga o'zbek-qozoq emas, qozoq chegarasi qiziqroq. Ya'ni kim Qozog'istonga qo'ysa agar, balkim keyin imkon bo'lar. Hop. Shu yerdan pasport berish qachon yo'lga qo'yiladi? Pasport yo'qotganlar, pasportim yirtilgan, patent ola olmayman. Xo'p, bu yerda pasport berish yo'lga qo'yilgan, lekin kimlarga? Biz video qilganmiz, konsullik bo'limidan ko'rgan bo'lsanglar kerak. Pasport bu yerda beriladi bitta holatda, ya'ni O'zbekistondan doimiy ro'yxatdan chiqib, elchixonada konsullik ro'yxati bor. Shunga qo'yilgan fuqarolarga, ro'yxatga qo'yilgan fuqarolarga beriladi. Nimaga? Sababiga ularning O'zbekistonda propiskasi yo'q. Ular ro'yxatda turmaydi O'zbekistonda doimiy. Shuning uchun ham ular elchixonada propiska turgan bo'lib, shu yerdan oladi. Qolgan fuqarolar kimi propiskasi, doimiy propiskasi O'zbekistonda bo'lsa, ular O'zbekistonga borib pasport oladi. Shunga e'tibor berasizlar. Hop. Patent pul to'lash kerakmi, yo'qmi uni aytib o'tdik. Bilet necha pul chartini eski deyilyapti. Bilet avval chartangizga avval qo'yilsin, e'lon qilinsin. Chartangizga biletni men shu paytgacha birontasini aniqlay olmadim. Hech kim menga aytmadi. Balkim qo'yilsa, kimga o'sha kimga navbat kelgan bo'lsa, ularni o'ziga aytib turgan bo'lsa kerak, o'ziga aytar. Lekin hozirgi kungacha chartangiz bileti noma'lum. Hop. Endi Odnoklassnikidagi bizda nimamiz chiqmayapti bu yerda kommentariylarimiz, xafa bo'lmaysizlar, Odnoklassnikilar. Bilaman ko'pchiliklar, lekin shunaqa endi hozirgi kunda nimagadir bu programmamizda YouTube, VKontakte ko'rsatyapti xolos. Qaysi Facebook ko'rsatyapti. Hop.
Mana savolni qarang, 15-may kuni patent to'lashim kerak. Nima qilay maslahatingiz? O'zi bundan oldingi videoda ham aytdik. Hozir ham mana aytdik. Yana har bitta odam o'zini haligi shaxsiy ishini hozir men 15-mayda tugaganga tushuntirsam, bitta aytishim mumkin. Meni 20-may tugadi. Nima qilishim kerak? To'lashim kerakmi yo'q deyishim mumkin. Ha, birodarlar, bu qoida hammaga. 15-may to'lasizdan, bugun to'lashingiz kerak bo'lsa ham, birodan to'lashingiz kerak bo'lsa ham 15-kungacha to'lash shart emas. Shu 14-kun to'lab qo'ysa bo'laveradi oxirgisi. Endi har bitta odamga bittada tushuntirmaydik bu narsani. Bu to'g'ri emas. Bunaqa qilib har bir-birimizga vaqtimizni olib savol beraversak, foydasi bekordan ishlaymiz, vaqtimizni bekor qilamiz. Mana yaxshi savol. Allanazar Ahmedov, Moskovskiy patent bilan Podmoskvaga borib ishlasam bo'ladimi? Patent registratsiya bor. Yo'q, ishlab bo'lmaydi. Har bitta o'sha patentda o'zini territoriya действияsi bor. Ishlash hududi bor. Undan boshqa joyga ishlashga borsangiz, sizga nisbatan shunaqa chora ko'rib sizga bildirilgan qilishlari mumkin. Endi hozir albatta bildirilgan qila olmaydi-ku, lekin jarima solishi mumkin. Shuning uchun hozirgi kunda o'sha yerga borib patentni ko'chirish mumkin. Ya'ni borib Podmoskvada yangi patent olishingiz mumkin. Bemalol patent qo'ysangiz bo'ladi. Ukazni chiqaring, ekranga screenshot qilaman. Ha, ukazni nimasini ham qo'yaman men. Mana ukaz prezidenti. Qani bu? Ekranga chiqib ko'rinadimi ekan? Mana, ko'ryaptimi? Ukaz prezidenti Rossiya Federatsiyasi. Hozir internetdan ko'chirib olsangiz ham bo'ladi. Bu ekranga chiqadigan emas bu. Bitta yozib qo'ygan mana. Sirti ham bor. Mana 274 18-apreldan. Mana. Buni hali o'zi montaj qilganimizda qo'yganmiz ham. U shart emas bu narsani. O'zi o'tgan videomizda montaj qilganimizda belgilab ham qo'yganmiz. Qayerda shunaqa yozilganligini. Hop, YouTubedan ancha odam ko'p kiryapti ekan. Hop. Patent umuman yo'q qilinishi mumkinmi? Bilmadim, bu patent haqida gap so'z yo'q. Hatto законопроект ham yo'q to'g'risida. Endi O'zbekiston mabodo Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lsa, O'zbekiston fuqarolariga patentsiz ishlash mumkin bo'ladi. Shu endi aytish mumkin bo'lgan narsa. Boshqa tomondan patent o'z-o'zidan yo'qolib ketadi degan gapni o'zi yo'q. Moskvada immigrantlarni ish bilan ta'minlash loyihasi ko'rib chiqilmayaptimi? Endi ish bilan ta'minlash birinchidan ish bo'lishi kerak. Hozir rossiyaliklarning o'ziga ham ish masalasi muammo, ko'p joylar ishlamayapti. Endi qo'ldan kelgancha kanallarimizda, guruhlarimizda qo'yyapmiz. Mana Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining ham kanali bor. Telegramda ular ham qo'ldan kelgancha oxirgi paytlarda aktiv bo'lib qolishdi. Shunaqa ishlar uchun nima? Chunki tushunishyapti, ish kerak hammaga. Endi harakat qilamiz biz ham qo'yishga. Agar yaxshi ishonarli ishlar bo'lsa, bizga yuboringlar. Biz ham qo'yishga harakat qilamiz. Mana qarang, shu narsani tushuntirgandan keyin ham hachabı siz ayting, patent to'g'risida ochig'ini to'lamasdan yuribmiz. 15 to'lab borsak bo'ladimi? Yangi patent olish kerakmi deb so'rayapti. Patent olish kerak, yangi olish kerak emas, to'lamay qo'yasiz. Keling, Instagramga o'taylik. Farzandlarimga ketish uchun pasporti yo'q. Ularni olishimga qancha kun ketadi? Va mabodo ketish payti pasportni muhlat tugagan bo'lsa, nima qilish kerak? Chunki bolalarga pasportni bir muhlat bilan beriladi. Bolalarga birinchidan pasportni bir muddatdan berilmaydi. Kinder pasport bor, yosh bolalarga 2 yilga beradi, kattalarga 5 yillik muddatga beriladi. Undan tashqari pasportni muddat tugagan bo'lsa, pasporti yo'q bo'lsa, elchixonadan uyga vatanga qaytish guvohnomasi bor, sertifikat deb qo'yamiz. Shundan beriladi 1 oylik. Shuni odatdan muddati 1 oy, lekin hozirgi kunda bu vaziyatni hisobga olib 3 oyga berilyapti. Shu bilan ketiladi uyga. Shu buning alohida pasport shart emas, agar pasport muddati tugagan bo'lsa yoki pasporti yo'q bo'lsa bo'ladi.
Shunaqa, akalar sekin efir tugatisigan bo'ladi. O'sha iltimos yana bir qaytaraman, kim ko'rmagan bo'lsa, shu patent to'lovi bo'yicha, registratsiyalarni cho'zdirish bo'yicha, shu muddatlari 15 yilga cho'zilib qolganligi bo'yicha har bitta odam kim qo'ldan kelsa, kim rus tilida yaxshi gapira olsa, o'sha tumandagi migratsiya bo'limiga, отдел по вопросам миграции. Kimdir qaydadir MFC'ning ichida o'tiradi, qaydadir alohida o'tiradi. Отдел по вопросам миграции rasmiy xodimiga kirib, iloji bo'lsa ovozini yozib olinglar diktofonga. Keyin javobini iloji bo'lsa bizga yuboringlar. Uni ism familiyasi kim, u odamni, kim bo'lib ishlaydi u yerda, отделini nomini yozib qo'ysanglar, qaysi tumandiki, shunga qarab bir yig'aylik shu ma'lumotni, ya'ni kim qaysi Rossiyaning qaysi regionida migratsiya bo'limi xodimlari to'g'ri tushuntiryapti-yu, qaysi joylarda noto'g'ri tushuntiryapti. Shuni bilaylik va ularni kerak bo'lsa rahbariyatga chiqib, shuni bir ta'sir ko'rsataylik. Bo'lmasam odamlarni hadeb boshini aylantirishdan foyda yo'q. Migratsiya markazlarini ham aytinglar, o'sha kim aytib turgan bo'lsa, so'ranglar kim bo'lib ishlaysiz, ism familiyasi kim, qayerda ishlaysiz. Yozib olinglar o'sha narsani. Keyin mana shunaqa rahbariyatga chiqib, nimaga odamlarni bunaqa aldab turganiga ta'kid etaylik. Shunaqa. Mayli, rahmat hammaga, salomat bo'linglar. Bizni doimiy o'sha kunlarimiz kuzatib bo'linglar. Hadeb savol berishdan foyda yo'q. Nima yangilik bo'lsa hammasi qo'yyapmiz. Mana charter to'g'risida ham, boshqa to'g'risida ham Ramazonda xavotir olmasdan tishni harakat qilsak yaxshi bo'ladi. Salomat bo'ling.